Nexia ishqibozlari uchun 1.6 lyuks konditsionerdan ekan. Краска si o'tib betda bor, qattiq удар lari yo'q. Holatlarni ko'rsatamiz. Mashina o'ta ham tiniq holat ekan. Motor ходовой larda umuman ishi yo'q. Xohlasa G, xohlasa оформление aka. Metanmi, propanmi? Gench ko'radi. Yetmagani bank ham bo'laveradimi aka? Oldilarni ochingchi aka. Sutlar родной. Подрамник lar o'zinikigina tiniq ekan aka. Hamma bo'lsin. Yoping. Pulini ayting aka, yop, bo'ldi, bo'ldi. Pulini ayting, bo'ladigan qilib ayting. Haligi 50 dollar o'tib beradigan qilib ayting. Puli 4400 dan chicha o'tib beramiz. 4000 dan o'tmaydi aka. Yo'q, yo'q. Ha? Bozor 4000 qildi aka. 4000 ga jicha qo'shilsa berasiz. Beramiz. Yetmagan bank bo'laveradimi? Bo'ladi. Nechi pul bilan chiqadi bu? 2000. 2000 bilan. Telefon raqamimiz 33lik 33lik 369 369 10 10. 10 10 2015 10 15% краска si bor. Xohlasa keyin, xohlasa оформление, yetmasa bank ham qilib olaveradi. Variantga chiqaveradimi? O'zaro nasiya. Chiqmaydi. Banqqa sotadi. Bo'ldi.